Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Mana bugun bir narsadan juda ham jahlim chiqib ketdi. Men majburligimdan akusherstva ginekologiya poliklinikasiga bordim. O'zi bir marta ham borganimda juda pushaymon bo'ldim. Shifokorga iltimos shotka yubormang desam, baribir shotka borishingiz kerak, chunki chaqaloqlarni bo'yin sohasini shotka o'zida qiladi dedi. Bordim, ko'chada bir 200-300 ta odam o'chirib turibdi. Poliklinikaga kirish o'chird, ko'chada ahrani turibdi. O'chird olib kirasiz, kirganingizdan keyin kassaga o'chirarkansiz, kassa o'chirit, kassada o'chirtda turasiz, to'rtta kassa o'chirit, kassadan chiqqaningizdan keyin nomer olarkansiz, nomer olish bir ham ikkitagina anaqasida odam turibdi yig'ilib, o'sha haligi kirayotgan odamlar hammasi o'chirtda turib nomer oladi. U ham mayli, nomer olganingizdan keyin u nomerni nimaga olasiz? Bezovcha o'chirt bilan o'chirtda turish uchun olasiz, to'g'rimi? Lekin ichkariga kirganingizdan keyin живой o'chirt ekan. Raqam olib kirdik ichkariga, ya'ni ichkarida o'chirt oldik boshqatdan. O'tiribmiz, soat ertalab 8 da borganmiz, 7 yarim da borganmiz, 8 da borganmiz. Doktor 9 dan oshganda keldi. Bitta odamni yarim soat ko'ryapti. O'tdagi muomalani ko'rib men yo'qam ushladimda, bitta opa kelibdilar, yoshlari katta, qaysi xonani topolmayaptilar, kirishi koridorda turibdilar, orqalaridan bitta rus shifokor kelib, "Sen nima ko'chada parkda gulyat qilib yuribsanmi? Qoch chetga" deyapti-da. Yana shifokorning oldiga kiryapmiz. Kassada bizga noto'g'ri etishgandi, mana 180 ming to'lashimiz kerak ekan, biz 140 ming to'lamiz-da. Shifokor bizga gapiryapti, Ilmira opa degan xotin menga gapiryapti-da. "Samamni pul to'lagansan, mana qanaqa narsaga pul to'l. Men aytyapman, men tushunmasam, men kassada o'tirmasam, qayerdan bilaman?" deyapman. U aytyapti, "Men kassirmanmi senga? Men qayerdan bilaman? Bor kassadan so'ragin" deyapti. Bizdan oldingi chaqaloqni yarim soat ko'rdi-da. Biz kirdik, "Men aytyapman-da, menga qarang" deyapman. "Menga chiroyli muomala qiling" deyapman-da. Mani bolamni boshini 1 minut ko'rdi, bo'ynini 1 minut ko'rdi. Chiqarib yubordi, menga aytyapti, "Bor ishingni orqasidan yop" deyapti. "Ering qolgan pulni to'lab kelsin" deyapti. "Qog'oz kelgandan keyin qog'oz olib chiqib ketasan" deyapti. "Men aytyapman, siz deyapman, chiroyli muomala qiling" deyapman. Hurmatli ayrim shifokorlar, iltimos sizlardan, sizlarni oldinglarga insonlar boradi, nimaga boradiki? Majburligidan boradi. Hech kim sizlarni oldinglarga orzu havas qilib bormaydi. Shifokor bo'lsanglar, sizlarni birinchi davolaydigan ishinglar ayrim shifokorlarga tegishli. Birinchi bo'lib tilinglar bilan davolaysizlar. Iltimos sizlardan chiroyli muomala qilinglar. Insonlar sizlardan shifo so'rab, najot tilab boryapti. Keyin poliklinikaga borgandan keyin biz tekinga bormaymiz, 180 ming pul to'layapmiz. 180 ming pul to'layapmiz. Pulimizni olasizlar, sizlar chiroyli muomala. O'sha akusherstva ginekologiyadagi Ilmira opa, sizga men aytdim, chiroyli muomala qiling dedim. Siz inson bilan gaplashyapsiz. Har bitta insonni inson huquqlari bor-da. Sizni oldingizga bu kim yalinib kelayotgani yo'q, yoki bir tilanchilik qilib kelayotgani yo'q. Sizga pul to'lab kassaga majburligidan kelyapti-da. Siz muomalangizni qiling. Agarda siz aytasiz, chiroyli muomala qiling desam, siz aytasiz, "Meni oldimga sandikalarni 40tasi keladi, bolasini ko'tarib do'st." Agarda sizni aqlingiz yetmayotgan bo'lsa, miyingiz oqsib charchab qolayotgan bo'lsangiz, iste'foga chiqing. Sizdan zo'rlar bor, sizdan malakali shifokorlar bor. Siz ketsangiz boshqa odam keladi. Men borib ministerstvaga bordim deb o'yladim, lekin ministerstvada ham bunaqa muomala qilishmaydi. Hammasi ahranadan tortib, hamshiradan tortib, hammasini muomalasi nol. Hammasini oyog'imga baxillik kiymading deb menga baqiryapti. Kirganda etish kerakmi? Odam jinni bo'lib qoladi. Mani iltimosnomam, bu gapirayotgan gapim ayrim bir mansabparast shifokorlarga tegishli. Sizlarni oldinglarga kirishga odamni yuragi bezillaydi, chunki bir bilmayman, mansabingiz kattami yo pulingiz ko'payib ketganmi, bilmayman nimadan. Ayrim shifokorlarda muomalangiz vobshe yaxshi emas. Sizlarni oldinglarga borgan odam bir shifo izlab, bir najot xola borgan odam bo'ladi. Sizlarni tilinglar bilan, shirin tilinglar bilan, shirin gapinglar bilan insonlarga umid berish kerak. Unaqa odam kirgan odamni jerkib, qopib, sizlarga to'g'ri muomala so'rasa, bir minutda yaxshi qaramasdan chiqarib yuborib, shahar bedarvoza emas. Sizlar mana shu iltimoslardan akusherstva ginekologiya poliklinikasini nazoratga olinglar. Muomala madaniyatini o'rgatinglar shu insonlarga.
Man o'zim 3 doktor muomalasini ko'rdim shu yerda i medsestrani ham ahrana so'm to'lashim kerak ekan kassada menga kassada 140 ming so'm oldi. 40 ming so'm kam to'laganimizga ertalabdan qopishingiz shart emas. Chiroyli muomala qilib tushuntirsangiz bo'ladi. Buning uchun obязательно eshikdan chiqib ket, orqasidan yop, qog'ozing bilan kelasan deyishga sizlarning haqqingiz yo'q. Sizlarni oldingizga borayotgan odam majburligidan boradi. Bizga noto'g'ri pul to'lagan bo'lsa, demak bu kassani aybi, kassir aybi. Sizlar o'zingizlar opitni odamlarni ishga qo'yishingiz kerak. Agarda asabiylik ko'tarmayotgan bo'lsa, insonlarni qopib, insonlarga tashlamanglar unaqa. Necha soat optoda o'chirib turibdi ko'chada, karantin vaqtida bir-biriga yopishib 300 ta odam, necha soat kassaga o'chirib turibdi, kerak emas, nomerga o'chirib turibdi, yana kirib bolasi bilan sarson bo'lib, baxilaga o'chirib turibdi. Insonni bunaqa sarson qilmaydi.